Assalomu alaykum, Otabek Uz kanalining qadrli obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari. Mana bunday firmenniy variantidan so'ragan aka-uka, do'sti birodarlar, akalar, hafta kuniga 25 sentyabr haftaning payshanba kuni hammamizga xayrli va barakotli o'tsin akalar. Mana bunday firmenniy variantidan tutamiz zo'rlardan xunojin va buqa so'ragan akalarimizga videoni o'tkazmasdan ko'ring. Xunojin va buqalar sotuvda ekan bugun, ishonavering. Haqiqatdan firmenniy variantidan ekan. Iltimos qilib kirib so'rab qo'yyapmiz. Bittadan like bosing, mana bunday shved variantlari ham bor ekan akalar. Bittadan like bosib qo'ying, obuna bo'lib qo'ying. Xudo xolasa biz ham ko'karib ketarmiz deydi-yu. Akalar, xudo xolasa qarang, mana bunday 3 ta xunojin, 3 ta buqacha ekan. Mana shvedni ko'ring, mana shved, mana ola. Shu ikkalasini 9 million o'tib berishar ekan bir joyga. Firmani varianti ekan. Tutam hamma yo'g'i вообще zo'r deyaptilar, mana ko'ring. Endi bitta narsa bor, qarang. Tanlab olishga 9 million 200 ming so'mdan xohlaganini, yoqtirganini olishaverar ekan mana. Ha, obunachilar. Mana kichigicha deganga kichigi 7 million 500 ming so'mdan. Ko'ring, 7 million 500 ming so'mga ozgina xayr qilib berishar ekan, ko'ring. Yaxshi narsa ekan, kichigi ham jonivor. Cho jonivor. Bitta ko'rsatib qo'yaylikchi, akalar, kichigini. Mana kichigini ham ko'ring mana. Jonivor. Mana kichigini ko'ring. Kichigi ham yomon emas. Mana kichigi 7 million 500 xayri bor. Mana olalarda akalar 9 million so'mdan bir joyga bo'lsa kam bor ekan, tanlab olishi 9 million 200 dan. Novvoslarda akalar manavisi 12 million 500 ming so'm, manavisi, bunisi mana manavisi kattarog'i, bunisi 13 million 500 ming ekan. Manavsini ham bo'lay degani 14 million deyishadi, 13 million 500 ming so'm bo'lsa bo'lay degani beraveramiz işte. Mana shu ikkalasini bir joyga olib qo'ysalar ham bo'laverar ekan. Ko'ringlar, novvoslarni ham sifati yaxshi ekan akalar. Videoroligimizda xato kamchiliklar bo'lsa kechirib qo'yasizlar, bittadan like bosib qo'yasizlar, do'st birodarlarga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Ha, jonivor, mana ses kirib turishini. Ko'ring, arqonga tushmagan variantidan ekan obunachilar mana. Ha, jonivor. Mana ko'ring. Qarab turishdi. Odamdan qo'rqar ekan mana ko'ring. Bittadan like bosib, do'st birodarlarga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Otabek Uzga bittadan like bosib turish esdan chiqmasin akalar.